Hürmetli vatandaşlarım, bugünkü leksiyemizde başlayımız. Leksiyede sizlerce Rosa Washington'dan sözleyimiz. Leksiyene başlaştın, evvel hazırkı vaziyetinin 3 alayidligi. Biz ötkende sözge leksiyemizde Xitay hükümeti yaki Reis Xi Jinping işgal tallaş bosa yitip geldi. Birinci tallaş karşılık görüştü. Amerika Qo'shma Shtatlar bilan qarshilashish. Ikkinchi xil tanlash taslim bo'lish. Ya'ni ilmiy chiroyli aytsak yo'l qo'yish deganidir. Degan Xitoy hukumati qarshilashishni tanlab oldi. Tuvandagi leksiyalarimizda buni jarayoni bilan tanishib chiqamiz. Ikkinchidan, hozir Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi Mike Pompeo Chavshanni yana ziyorat qiladigan bo'ldi. Shundoq gap so'zlarning uzoyiga yoki puruqiga nazar solsak, hozir Chavshan masalasi to'g'risida yana qanday gaplar o'tirg'i chiqish mumkinmi deydigan. Shundoq bir gumoni sezgi odamda paydo bo'ldi. Endi bu qatam Xitoy hukumati 3-qatam Chavshanning boshi Kim Jong Un bilan ko'rishganda bu Xitoy degan quyuntoz, ya'ni eziqtirish yoki yelimi ishlatish qo'llandimi qandaq? Buni qo'llanmaydi. Buni asta taraqqiyot jarayonini ko'rib olamiz. Endi hozirgi vaziyatning taraqqiyoti yoki ishga aloyiqligi mana shu yerda endi buning tafsiliy jarayoni bilan tanishib chiqamiz, hurmatli vatandoshim. Birinchi mavzu: Amerika Jungo savdo urushi Xi Jinping siyosiy hokimiyatining o'lini tavrtalamdi. Mavzula xabar 6-ayning 22 kuni Banbitor betida e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlanadi. Amerika Jungo savdo urushi davomli o'rlayotgan bir paytda Reis Xi Jinping haftaning 4-kuni davlat alqagan shirkat rahbarlarini qabul qilganda savdo qo'g'donishni tanqid qildi. Hamda fursatdan foydalanib bir yo'l bir balvoq siyosatini bozorga soldi. Xi Jinping bu qatam Prezident Trumpning tamojna bejidan norozi bo'layotgan davlat alqagan shirkatlarni Jungoning yeniga tortib, Oqsaroyga hujum qilish o't kuchini kuchaytmoqchi bo'lganligi Xi Jinpingning ma'lum darajadagi krizis tuyg'usining ifodasimi emasmi? Ba'zilar bu qatimliq savdo urushni ayni chog'da Prezident Reagan o'tirib qo'yib, ijro qilgan qit'alararo urush planiga selishtirdi. Bundaq deyish qoidalikmi? Prezident Trumpning tamojna beji qo'yishidan qaraganda, Prezident Trumpning bu harakatiga nurg'unlagan davlat alqagan shirkatlarning rahbarlari ulgurolmay qoldi. Jungo tarafmi ulgurolmay qoldi. Qoida bo'yicha shaxmat o'ynaydigan, qoida bo'yicha shaxmat o'ynamaydigan, kechiring o'ynaydigan emas, qoida bo'yicha shaxmat o'ynamaydigan, ya'ni shaxmatda qoida bo'yicha o'ynamaydigan Prezident Trump qattiq bo'lishdan qo'rqmadi. Masalan, Jungo qattiqlik qilsa, bu qattiqlikqa qattiq muomala qilishdan qo'rqmadi. Jungoning zarba berishidan parvo qilmadi. Amerika taraf kuchaygan sari Jungo taraf qaytar hujum qildi. Amerika taraf yana kuchaygan sari yana Prezident Trump tahdid silib, agar Jungo taraf harakatlarini to'xtatmaydi ekan, mushu asoslar asosida yana boshqa 200 milliard dollarlik tuvarmallarga boj qo'yaman degan sir. Bu sonlarni qo'shib kelsak, 2017-yili Jungo Amerikaga eksport qilgan umumiy songa to'g'ri keladi. Demak, Jungoning Amerikaga eksport qilgan 2017-yilgi tovar miqdorining, tovar qiymatining miqdori 200 milliard dollarga boj qo'yish bilan barobar keldi. Bundaq ig'ir tahdid oldi Jungo tarafning inkosi. Shinxuashi tarqatgan savdo ministrining ifodasilar bo'lib qoldi.
Amerika tarafga söz ibora hujumi qo'zg'ash bilan billa Jungo qattiq ifoda bildirib, agar Amerika aqlini yo'qotib, boj elish jadvalini o'ttirg'i chiqaradigan bo'lsa, Jungo taraf sifat xarakterini va miqdor xarakterini birlashtirib javob berishga majbur bo'ldi. Bundaq millatchilik bilan adoqcha ilhom berdigan Jungochi ifodalashning ma'nisi Amerikaliklarning tushunganligini bilgili bo'lmaydi. Miqdor xarakterlik yoki miqdor sifatlik, miqdor tiplik desakmi bo'ladi va sifat xarakterlik birlashtirib qaytarma zarba berish. Bu zodi qandoq zarba berish? Navbatda hech kim bilmaydi. Biroq bu aldirash ifoda bildirishdan voqealar taraqqiyotining eg'irligini, Beijing tarafining tunib yetganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Takrorlayman bu jumla hurmatli vatandoshim. Biroq bu aldirash ifoda bildirishdan voqealar taraqqiyotining eg'irligini, Beijing tarafining tunib yetganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Qanday qilish kerak? Savdo urushi bilan savdo urushini cheklash, oxirigacha zarba berish, qaraganda muttaham zo'migar o'ng'oy qiltoqqa tushamdi. Nima? Qaraganda muttaham zo'migar o'ng'oy qiltoqqa tushamdi nima? Bu yerdagi oxirigacha zarba berish, savdo urushini urush bilan cheklash. Bu Jungoliklarning maydonidan xabar yozuvchi nima deydi? Zo'migar muttaham qiltoqqa tushamdi nima? Mutaxassislarning fikricha Jungo taraf Amerika tarafga o'xshash tovarlar bo'yicha zarba berishni hargiz ishga oshira olmaydi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari 50 milliard dollarlik boj qo'ydi. Jungo mu shundoq boj qo'yman desa, bu tartibni hargiz ishga oshira olmaydi. Nima uchun? 2017-yil Amerika eksport-import qilish bo'yicha hisoblaganda Jungoning 2017-yil Amerika eksport qilishi va Amerikadan import qilishi bo'yicha hisoblaganda Jungo allaqachon o'tirg'i qo'ygan 50 milliard dollarlik Amerika tovarlarga boj qo'yish asosida, ya'ni 200 milliard dollarlik boj qo'yish jadvalini o'tirg'i elib chiqolmaydi. Nima demakchi? Agar 50 milliard Amerika boj qo'ysa, sen mi 50 milliard boj qo'ysan? Lekin uni keyinda ulapla, sen hargiz 200 milliard dollarlik boj qo'yish jadvalini o'tirg'i elib chiqolmaysan. Chunki 2017-yil butun bir yilda Amerika Jungoda 50 milliard 540 million dollarlik tovar mal import qildi. Jungoga 12 milliard 990 million dollarlik tovar mallarni eksport qildi. Jungodan Amerika kirgani 50 milliard dollardan ortiq. Amerikadan Jungoga eksport qilingani 12 milliard dollardan ortiq. Orada zo'r farq bor ekan. Amerikaning Jungo tarafdan paydo bo'lgan qizil raqami 300 milliard 755 million dollar bo'ldi 2017-yil bir yilda. Amerika Jungo savdo urushi Amerika Qo'shma Shtatlari prezident Trump qaysi qadam yetib bordi? Amerika Jungo o'rtasida savdo urushi yuz bersa, prezident Trump zada qaysi qadamgacha besib bora oladi? Prezident Trump navbatda ko'rsatgan qiyofat Jungo taraf qarshilab turadi ekan, Amerika taraf hassalab zarba berishdi. Bu prezident Trump apandining qiyofati edi. Agar Jungo taraf qarshilikni bildirdi ekan, qarshilab turadi ekan, Amerika taraf hassalab zarba berdi. Amerika bunday qilish yo'lliq deb qaraydi. Chunki uzun yillardan beri Jungo Amerika savdosi notakshi bo'lib keldi. Tangsiz bo'lib keldi. Jungo taraf tangsiz savdo qilganligi uchun to'laydigan badalni qabul qilmasa, Amerika taraf oxirigacha erishadi. Demak, bu o'tirdagi badalni, to'laydigan badalni Jungo hukumat to'lash kerak bo'lgan badalni Jungo qabul qilmasa,
Amerika, Cungo bilen ahırga çelişidi. Liksiyemizden tamamını anlayış sürmet vatandaşı.